Ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dastman daryoni. Bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Terib qo'ysang agar shoir deganni, she'rlarning tog'ning tog'iga 100 mingta Majnun ham nima bo'libdi? Arzimas sochining bitta oqiga. Shirk emas, kechirsin meni Allohim. Men faqat olamni tavob qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta Zamzamdan afzal bilaman. Bilsam tirik ma'budga onam aslida mehridan bir yod bo'libman. Nurdayin pok, oppoq kabak onam. Men esa oq kaba izlab yuribman. Rosti gap, dunyoni o't olib ketar. Onamni sog'inib yig'lasam agar, mendayin shoirlar bir tiyinga qimmat, onasin duosin olmasa agar. Onajonlar duo olmasin.